Assalomu alaykum, qadrli Instagram kuzatuvchilari. Qadrli yurtdoshlar, sizlar bilan men Usta Jahongir shunaqangi telefon ishlarini qilib boramiz. Xo'p, navbatdagi obyektimizni o'z nihoyasiga yetkazdik. Bizni ko'rib kuzatib borishda davom ettirasizlar. Hop, bu yerga qancha masalliq ketdi, qancha telefon ketdi, necha pulga bitkazib berdik, hammasini video davomida aytib boramiz. Bizni qo'llab-quvvatlab, like bosib, kanalga a'zo bo'lib kuzatib borishda davom etib turasizlar. Qani boshladik. O'rtalarni xonadoni. Xonasi uzun 10 metrga, yana 10 metr bo'lgan. Shunaqangi joylashuv ancha qimmatli mutaxassislardan qilib berganmiz. Hop, shu qilganlarni katta qismlari bor. Uzuni bu tomon 10 metr, mana 10 metr bo'ladi. O'rta 25 metrga 10 metr. Katta qismi bor, yana bir 20. Qolaversa, masalada 20 metrga 50 santimetrlik joylari bor. O'sha hisobda shu xonadonimizga 100 santimetr joyga qoplanishdi. Ofis o'zimizning o'zimizga shunaqangi holatda savol qilib berganmiz. Kimlar qanday xizmatlar bo'lsa, qanday nomlarni javob berib ko'rasizlar. Bu borada sizlarni savol xizmatlarda qilib, ekstraga xizmatlar qilib beramiz. Hamda ovoz uchun like hozir, obuna bo'lib, ko'rsatsangiz, aman qilib.